Salom do'stlar. Yangi platforma chiqdi. Ko'p muddatlik. Bu platformada trading qilinadi do'stlar. Hozir depozit qilib ko'ramiz. Saytda platformani o'zi depozit anaqa qiladi, trading qiladi do'stlar. Depozit qilamiz. Depozitni bosamiz. Bu yerga SHBni bosamiz. Minimal depozit 130 ming do'stlar. Depozit tugmasini bosamiz. Bizga karta berdi. Shu kartaga 130 ming o'tkazamiz do'stlar. Depozit qilib videoni davom ettiraman. Depozit qilib oldim do'stlar. Endi chekni mana bu yerga tashlaymiz. Voucher yuklash tugmasini bosamiz. Mana 130 ming tashladim. Endi men o'tkazdim tugmasini bosamiz do'stlar. Muvaffaqiyatli bo'ldi. Endi balansni tekshiramiz do'stlar. Mana ozroq kutamiz shekilli. Hali pullarimiz yetib kelgani yo'q. Yetib kelgandan keyin davom ettiraman. Depozitga kiramiz do'stlar. Mana muvaffaqiyatli bo'ldi. Endi balans tekshiramiz. Mana 143 ming bo'ldi. 13 ming registratsiya uchun 13 ming beradi do'stlar. Endi savdolarga o'tamiz. Birinchisini tanlaymiz. 143 ming yozamiz bu yerga. Bo'ldi. Endi balansimiz nolga aylangan do'stlar. Balans tekshiramiz. Mana nol bo'ldi. Endi har kuni bizga 3000 dan pul kelib turadi. Videom shundan iborat bo'ldi. Sog' bo'linglar, omon.